uyalıp durgan 20 metrli monitor, ekran. Yemin otursa bo'ladi. Xohlaganingizcha boshqarib ko'rishingiz mumkin. Telefon magaziniga kelib, ko'rsatishim mumkin. Yonsan haqida ozgina ma'lumot qilmoqchi edim. Qarasam videolaringa qiziqib ketib qoldim. Qarang, bolachalar o'ynashyapti mana bu yerda kadrda. Ekosini ko'zida qanaqa narsa ko'rinayotgani ko'rinib turibdi. To'g'riga qarab turib, bolani ko'rib turinglar, qaranglar. Otayotgan holati, yo'l tepada bo'layotgan voqealar. Bu to'sh pastga deydi, mana tepaga chiqib qopti. Katta bo'limga va undagi brendlarni qarab ko'ringlar. Masalan, Lotte bor, KFC bor. KFC ni tanlaymiz. Kutubxonani zo'ri. Juda ko'p kitob o'qiydigan do'stim bor edi, Bobur Mirzo degan guruhdan. Mana shu yerga keling, Koreyaga kelsangiz, mana kitoblar ko'p degan. Orqamizdan dars berishyapti. Qani kitobxonani qarang. Biz telefon, fotoapparat, kameralar do'koniga kirib keldik. Ko'rganingizdek, Koreya vonida 4 579 000. Примерно dollarga hisoblasak, $4000 atrofida. Janubiy Koreyada narx-navolarni ozgina tushunmasangiz, shu dollardan qiymati, adashmasam shu 3 0ga hozir 717 dollar atrofida 3 0 ni chiqarasiz va buni ozroq pasaytirasiz, chunki ozgina orientiri bor. Mana hozir men PlayStation brand magaziniga keldim. PlayStation 4 Pro turibdi sotuvda. Mana shot iPad'ga keldim. iPad turibdi. 25000 250 000 deyapti. Ne? Men o'zi aslanni o'zim shaxsan marka qiziqaman. Bu yerda mana ko'rib turganingizdek. Kattaligini qaranglar. Mana bu yerda do'stlarim, sizlar qiziqqan fotoapparat turibdi. 12 million von. Vau! Obyektiv qo'shilgan D5. 3D video WAM camcorder stabilizatorda vazifasini bajara oladi. Mana bu yerda ko'rganmisiz, shu holatda mana bemalol vloglar tugul, boshqasini ham televizion tayyorlash mumkin. Hamma yoqda GoPro'lar yopishgan, orqalarda ham GoPro'lar, boshlarida ham GoPro'lar, o'ziga qaragan GoPro'lar. Mana odamdan yasalgan transformer. Nechalar qarab-qarab qo'yapti. Qanamiz talabamiz qonuniy, qo'qadigan joyimiz yo'q. Qonunsiz odamlar ham qo'qmasa bo'ladi Koreyada. Jinoyat qilmasangiz bo'ldi. Assalomu alaykum qadrdonlarim. Mana Yonsanda avval mana shu yerda blog qilgan edim. O'ta zo'r joy. Lekin taqdir taqozosi bilan saqlab qola olmaganman videoni. Bu yoqda binolar tursa, bu yoqda o'shaqa baland binolari. Hozir juda baland qavatda turibmiz. Keyin bo'lib ham aynan mana shu joyda adashmasam sahna markazi bo'lsa kerak bu yoqda. Ko'rib turganingizdek, shunaqa joy. Dahshat joylar, orqani qaranglar mana. Bu yoqda ham mana. Juda zo'r binolar ham bu yoqdan ko'rsangiz. Yonsan yo'qqa kelsanglar, shu tepa qavatiga chiqsanglar shunaqa. Endi bu yoqda hali ko'rsatganimdek antikvar binolar. Allam balo binolar bor. Yana har xil narsalar haqida ko'rsatish davom etaman. Bu tom bu. Eng baland qavat tom. Assalomu alaykum yana bir bor. Hozir meni e'tiborimni tortgan narsaga qaratmoqchiman sizlarga ham e'tiboringizni. Bu yerda turgan 20 metrli monitor, ekran. Bu yerda turgan tepadagi shu 10-15 metrli ekran. Va bu orqani qo'ygan bu ham shunaqa. Juda katta ekran. Shu narsalar ahamiyatimni tortdi. Sababi hozir biz Yonsan yo'q bekatidagi kino ko'rish zaliga kirib ketish qismidamiz. Hozir bu yerda multfilmlar, shunga o'xshash o'ta yangi narsalar, hammasi taqdimotlar shu yerda bo'ladi. Keyin ushbu taqdimotga tegishli bo'lgan qahramonlar haqidagi haykallar, shuni logotiplari haqidagi reklamalar hammasi mana monitorni oldin shuma. Ko'rsanglar juda katta.
mana bilet olish maydoni emas. Bu yerda mana ekran. Bu yerda kartu o'luvchi joylari. Ekranga kelasiz. Bosib, o'zingizga yoqqan biletlarni tanlaysiz. Soat vaqtlari, kino haqida bemalol o'tirsa bo'ladi. Bemalol xohlagan kinoyingiz zakaz buyurtma berib, biletini olib, bemalol ko'rishingiz mumkin. Faqat apparatlar orqali qilinadi. Bu yerda deyarli shu odam aloqaga, muomalaga chiqmaydi. Hamma yo'q. Biletlarni elektronik olish orqali, buyurtmalar berish orqali yoki kompyuter tablolarda o'zingiz sotib olasiz va o'zingizning kartangizdan olinadi yoki hisob raqamingizdan o'tkazib qo'yasiz. Bu yerda deyarli naqd pul muomalada yo'q. Hamma cho'nchagi bo'sh. Qolgan hamma narsa kartaning ichida bo'ladi. Bu yerda oshxonalari 10-chi qavat haqida ham mana ma'lumotlariga keldik. Ekrancha, hamma sensor, hammasi smartfonlar, katta planshet, shunga o'xshash narsalar, misol. Ma'lumotlar. Xohlaganingizni boshqarib ko'rishingiz mumkin. Uyga qaytamiz. Bu yerda mana mashinalar. Qaysi qavatdagi ovqatlar haqida ma'lumotlar. Xohlagan narsangizni topib, buyurtma qilib, zakaz berib, yeyishingiz mumkin bemalol. Ovqatlar qatori, ichimliklar qatori. Hamma yo'q shunaqa ekranlardan tashkil etilgan. Bu bitta yonsan haqida emas. Koreyan deyarli hamma joylarda bu narsalar bor. Mana kun tartibimizning asosiy qismiga keldik. Ya'ni menimcha bugun maqsad shunday ediki, telefon magaziniga kelib, ko'rsatishim mumkin bemalol. Menga Yonsan magazinidagi telefonlar haqidagi ma'lumotlarni aytishlikni buyurishgan, aytishgan, iltimos qilishgan to'g'rimi? Bu haqidagi narsani o'zim bugun telefon olgani keldim, S8 yangisini. O'shunga sizlarga bir ma'lumotlar berib, atab narxlar haqida ko'rsatib o'taman. Rahmat hammangizga. Yonsan haqida ozgina ma'lumot qilmoqchi edim, qarasam videolarimga qiziqib ketib qoldim. To'liq video vlog qilishga harakat qildim, mana bu yerda ko'rganingizda. Haqida hozir uzoqdan turib, to'liq holatda kirib, kamerada ko'rsataman. Bu qavat haqida aytib o'tgandan keyin boshlasam bo'ladi. Bu qavatda deyarli hamma yo'q. O'yinchoqlardan tashkil topgan. Hamma yo'q deb yana PlayStation o'yinlarini yangi chiqqan versiyalari, undagi yangi o'yinlar bemalol o'ynab ko'rishingiz mumkin, sinab ko'rishingiz mumkin. Keyin yana zamonaviy chiqqan robotlar, o'yinchoqlar. Bu yerda qani ko'rishingiz mumkin, bu yerda robototexnika hamma yo'q bor. O'yinchoqlar hammasi odam bilan teng, katta. Adashmasam shu qavatda bo'lish kerak. Dronlar haqida ham bir vlog qilganman. Hozir ko'rsataman to'liq, bu yerni aylanib o'tib. Ertalab mamlakatiga shunga o'xshaysiz. Narsalar bezatilgan, bundan keyingi tarafida nihoyatda zo'r bezatilgan. Ko'rishingiz mumkin. Bu yoqqa chiqadigan bo'lsak. Film qahramonlari mana bu yoqda. Ko'rishingiz mumkin, juda zo'r joylar. Yani şu ertaklar, qanaqadir xonalar, juda qiziq. Mana siz bilgan o'sha 5D xonalar, mana bu yerda o'yin haqida. Shu qimillagan yurganida odamlar shunaqa holatlarga keladi. Bu yerda ham xuddi shunday va bu yoqda nima desa bo'ladi. Mana avtomobil, haqiqiy bu 5D mashinalari hisoblanadi. Mana bu yoqda paygi holati.
ketishlari. Shu o'yinni yangi ko'rgan edim. Ko'zingizga taqqandan keyin qo'lda uradiganlari ham bor. Odamni inson harakatini zo'r qiladi. Mana bu yerda qiziq holat. Mana bolachalar o'ynashyapti mana bu yerda kadrda. Ekosini ko'zida qanaqa narsa ko'rinayotgani ko'rinib turibdi. Ekosini uchishlarni otishyapti. Juda qiziq bo'lyapti. Hozir yana ko'rsataman sizlarga hamma yo'q haqida. Mana bu yerda xonada otishma bo'lyapti. Mana tepadagi holatni ko'rsatishyapti. Uchishlarni otib yurishdi. Hozir mana bu yerda xona haqidagi ma'lumot, bu yerda uje bittasi boshladi, uchishlarni otyapti. Dinozavrlarni otyapti. Mana to'g'riga qarab turing, bolani ko'rib turinglar, qaranglar. Otayotgan holati, bu yerda tepada bo'layotgan voqealar. Tepaga qarasa mana, yonboshga qarab bemalol tabiatni tomosha qilib o'ynayapti. Endi bolalar hali ham otishmadi. Bu yerda xonada hali ham mana yurishibdi, uchishlarni otib. Bu yerda aytgandek mashinalar, mana bu yerda yangi o'yin boshlandi. Yangi o'yin haqida ko'rsataman. O'yin boshlandi, haqida 1. Shuni yasash haqida ko'rdim. Ha, be. Telefonda chiroyli ko'rinadi. Yerlar haqida ham avval vloglar qilganman. Lekin vlogimni to'liq holatda tayyorlamagan ekanman. Tayyorlashga harakat qilyapman. Mana qandaydir ahamiyatga ega bo'lgan, katta bo'lgan robotcha bunga ish qilibdi. Shu o'yinini qanaqadir nomi qahramon ekan. Bu yerda mana zamonaviy avtomobillar haqidagi holatlar, bu shu ko'rganingizdek yapon, koreyslarda kichkina bo'lgan o'yinchoqlari. Bu yerda hozir zamonaviy ko'rsatma yasalgan narsa haqida ko'rsataman. Ha, bu yerda o'tsak bo'lar ekan. Tabiatda qahramonlar, bu yerda robot. Osha ko'rgan qahramoningiz mana shu hisoblanadi. Gundam deb aytdim. Mana super qahramonlar bu yerda joylashibdi. Kapitan Amerika, undan keyin Hulk. Yana qaysi bor bu? O'rgamchak odam, shunga o'xshash qahramonlar hammasi shu yerda joylashibdi. Bu yerda ham robotlar bor. Kichik bo'lgan muzey, bu yerda ochiq bo'lgan elektron avtomobil, samolyotlar. Bu yerda mashinalar, mana ko'rib turganingiz haqiqiy mashina. Porsche kichik maketi, adashmasam, Porsche ekan. Carrera. Formula 1 avtomobillari bu yerda. Kemalar ham bor ekan. Bu yerda mana qahramonlar haqida ham ko'rsatib o'tsam. Robotlar bu yerda. Transformer qahramonlari yo'q. Bu yerda kemachi o'xshagan. Bu yerda yana bir qandaydir qahramonchalar. Bu yerda yana robotchalar. Transformerlar. Bu yerda qanaqadir multfilm va ertak qahramonlari hammasi shu yerda joylashgan. Bu yerda kohonlarning gaplari bor. To'sh pastga deydi, mana tepaga chiqib olibdi. Devorga yopishib olibdi. Bu yerda mana haligi qora mushukmi, nima qanaqadir qahramonimiz bor.
akam juda qiziqadi bunaqa narsalarga. Voy, robot desa yotib oladi, rasa zo'r. Men vlogimni ham ko'radi deb qolaman akam. Akam shunaqa qahramonlar, robotlar, o'yinlar, PlayStationlar yoshi o'zi mendan 1 yosh katta xolos u, lekin nima bo'ladi? Oilali, bola chaqali odam, JM korxonasida ishlaydi. O'zbekistondagi birinchi raqamli bo'lgan avtokorxonada. Lekin hozirgacha mana o'yinlarni o'ynab, rosa qiziqadi. Akam uchun qiziqarli bo'ladi bu yerda. Faqat transformerlar, ular haqidagi ma'lumotlar, ularning o'yinchoqlari, o'yinlari barcha o'yin dunyosi mana shu yerda. Aytgancha Dongdaemun bozori haqidagi vlogimni yonsanda yakunlashga qaror qildim, chunki oxirini olmagan ekanman, nihoyatda qo'limda yuk ko'p. Chunki O'zbekistonga ketyapman, ona davlatimga. Kanikul bo'ladi, xudo xohlasa shu keyingi haftada shu kanikulda O'zbekistonga sayohat qilaman. O'zbekistonda ham vloglar tayyorlayman. Endi Dongdaemun bozori haqidagi vlogimni oxiriga yetganda aytgandek, qo'limdagi ikkita setka juda katta sumkalar bo'lib ketdi, shuning uchun ketayotib oxirini yakunlay olmagan edim. Uzr so'rab qolaman. Yana qo'shib ketaveraman vloglarni tomosha qilaverasizlar. Podpiska qilishni unutmanglar. Obunachi bo'lib qolinglar. Koreya haqidagi to'liq ma'lumotlar va O'zbekistonga borsam ham qilaman, to'g'ri qilsa. Dongdaemundagi bozor vlogini mana shu yerda yonsanda yakunlashga qaror qilaman. Dongdaemun bozori shu edi. Siz oldi turibman mana Kapitan Amerika. Kapitan Amerika adashib ketdi, uzr, temir oldi. Yonib turibdi. Yana bu yerda yulduzlar jangi qahramon. Mana rasmlari chiqqanida. Osiyana to'g'ri. Zo'r yasagan katta holatida hozir ham bu yoqdagi temir odamni ham to'liq olay. Nariyoda to'r haqida ham haykali bor edi. Kattaligini qaranglar, bo'yimdan ham baland ekan katta. Anchagina baquvvat. Mana imkon bersa kiyimini shuni ochib, ichini teshib turib, sizga kiyim qilib kiyib olsangiz zo'r chiqadi. Aytgandek katta monitorlar yonib turibdi. Yana nimalar haqida Koreyada qanaqa joylarda vlogini qolasizlar. Xudo xohlasa ham niyatim bor, telefonlar narxlari va kompyuter texnologiyalari narxlariga bir to'xtalib o'taman. Qayerdan olish mumkin va qandaylarni olish mumkin? Chunki Koreyada o'zim xudo xohlasa kompyuter ustaxonasi ochmoqchiman. Hozir deyarli ochdim ham, lekin hali ommalashmadi. Xudo xohlasa endi ommalashtiraman. Bu yerda mana bari brend kiyimlar. Adidas, Nike, Reebok. Adidas. Yaxshi ko'raman Adidas, Reebok, Nike'ni. Yana hamma yo'q to'plasiz, zo'r. Kim brend haqida aytib o'tadigan bo'lsam, brend ko'pchilik qanday tushunadi bilmadim-ku, lekin brend kiyganingizda o'zi bilinadi. Odamni tanasiga shunaqangi zo'r tushadi, kasal qilmaydi, yoqadi. Mana katta planshetni qidirayotgandim. Hozir bu yerda buni ko'rib qo'yinglar ekranni. Tepadan lazerdan qayerga borishlik haqida ma'lumot tushadi. Shu haqida aytib o'tmoqchi edim. Planshetga kelasizlar, qorin ochgan bo'ladigan bo'lsa, oziq-ovqat bo'limiga o'tamiz. Oziq-ovqat bo'limidan katta bo'limga va undagi brendlarni qarab ko'ringlar. Masalan, Lotte bor, KFC bor. KFC'ni tanlaymiz. Chunki KFC qavatlari brend haqida aytmoqchi edim. Oziq-ovqat brendiga keladigan bo'lsak, McDonald's bo'ladimi, KFC bo'ladimi yoki shunga o'xshash kompaniyalarda oziq-ovqat magazini bo'ladigan bo'lsa, shuni tanlaylar yoki Turkiyaniki, chunki biz musulmonlar halol ovqatni tanlashga harakat qiladi. Halol ovqatlarni kirib ko'rganingizda brend deydi, arablar ham turklar ham kirganligi uchun u mahsulotni nimagadir go'shtlarini halol joylardan olib keladi. Buni ham so'rab ko'ringlar Avstraliyadan kelgan. Mana kitoblar. Dam olib, xohlagan kitobingizni olib o'qib, xohlagan kitobingizni sotib olishingiz mumkin. Bu 3-qavatda o'zi metro bekat, 3-qavatda o'ylang, pastki qavatlari
savda bölümleri ve köçe geç geç bölümleri. Metronu oynayın, yükselen kalatı 3-3 kalatı. Ben kariyerde şu an kadar ayıp yapmakçı var. 5-6 kalat paske düşersiniz, yer toyu tayıdı. Yer tayı geçirmekçi olsun, yer toylarında 5-6 kalat pasteki yer toyları var. Metro bekatıya geldim. Bir de metro bekatları, yon sandıkı. Bir adı Uribank'ta ATM var iken. Şottaki pullarını düşürürüz, çıkarıp şu kadar ekranı. Çünkü o zaman bankım Uribank ve Sana Bank. Ne diyordu? Hazırla gülüyor. Kütüphanenin zoru. Çünkü bir de hazır pas kalıp müzikle koymuşken kitaplarda, yenge kitaplar hemen şu yerdeyken Karayla kitap dükkanı katları yine koplayken kitap biz topşiz mümkün bir yerde ama yok kitap ki tuğla bu adış mısın? Kütüphane kafesi bu sekerek çünkü kütüphanede hemen çay içken, ders kıyken tipolarda yan hatta kitaplar kitaplar metro beketleri solo merkezleri pas gapirayotganim sabab dars qilayotgan odamlarga xalaqit bermay deyapti. Bu odam ham bor ekan. Vau. Kitoblarni sevadiganlar bor, sevmaydiganlar bor. Kitoblarni qaraylar ko'pligini. Juda ko'p kitob o'qigan do'stim bor edi, Bobur Mirza degan guruhdan. Rossiyaga keling, Koreyaga kelsangiz, hamma kitoblar ko'pligini. Orqamizdan dars berishyapti. Qani kitobxonani qarang. Juda katta kitobxona. Vaqtli kitobxona ham emas bu. Kitobxonaning eng kattasi boshqa yerda joylashgan. Unga haqida ko'rsatsam bo'ladimi? Uncha xarajat qilmayman. Bu yerda bolalar uchun bo'lgan maydonlari kitobga qiziqtirish uchun edilar. Bolalarni bu yerda dam oltirib o'tirgizib, kattalarni bo'lsa kitob o'qishga qiziqtirishadi. Endi kichik do'konchalar bor ekan. Ertaylardagidan ham Diyoda telefonlar magazinlari. Yaqin o'tib ketaveramiz shu joygacha. Chunki bu ham texnika ko'rgani kelganmiz, texnika bozoriga keldim hozir. Bu yerda telefonlar, tifallar shunga o'xshaydi. Batareyka, noutbuklar ham hamma shu yerda joylashgan. Fotoapparat. Mana hozir ko'rsatdim. Hozir telefon, fotoapparat, kameralar do'koniga kirib keldik. Bu yerda hozir ruxsat so'radim, olishlikka ruxsat berdi. Hozir to'liq hamma yoqda narsalar sizlarga ko'rsataman. Mana bu yerda kichkina kamera var. Mana eng zamonaviy so'nggi selfilar avto holatda ishlaydi. Bu yerda fotoapparatlar holatda, ilojisi narxlariga ham qiziqaman. Narxlari mana ko'rganingizdek, Koreya vonida 4 million 579 ming. Primerni dollarga hisoblasak, 4 ming dollar atrofida. Endi bu yerda hozir televideniya xodimlari ham bor, hammasi men druzyamda, o'zim televideniyada ishlaganligim uchun. Bu yerda ular ham bir o'ziga qiziqqan mana D700 narxi 1 million 170 ming won. Keyingisi obyektiv shunga o'xshash narsalarni kuchaytiradigan bo'lsa, narxlar bor qo'shiladi. Bu yerda mana obyektivlar joylashgan. Ruxsat berishdi, yaxshi. Hamma yoqda olishlikka, bular ko'pincha ruxsat bermaydi. Obyektivlar mana 590 shunga o'xshash. Janubiy Koreyada narx-navolarni ozgina tushunmasangiz, shu dollardan qiymati adashmasam shu 3 ta 0ga hozir 717 dollar atrofida 3 ta 0ni chiqarasiz va buni ozroq pasaytirasiz. Chunki ozgina orientiri bor. Bu yerda xotiralar, bu yerda mana shtativlar. Hozir men adashibman, bu yerda Steadicam, Glidicamlar bo'lishi kerak. Bu yerda mana action kameralar, ya'ni sport kameralari. Undan keyin GoPro'lar ham bo'lishi mumkin, hozir ko'rsataman. Keyingi do'konlarga o'tamiz. Mana bu yerda ham do'konda obrosini ko'rsatish uchun kameralar narxlari, uni versiyalari haqida, obyektivlar, bu yerdagi shtativlar, bu yerdagi brend etiketkalar va kamerani holat qanday olinadi va qanday ko'rsatadi. O'zini o'zi. Mana hozir men
PlayStation brand magaziniga keldim. Bu yerda aynan PlayStationlarni oluvchilar yig'ilgan va undagi ma'lumotlar to'liq holatda. Mana bu yerda ko'rganingizdek, PlayStationni narxi ko'ra 248 000 turibdi. Bu yerda 378 000 dan skidka holatiga tushirilgan holatda. Bu yerda PlayStationga tegishli bo'lgan joystiklar hamma yo'lni olishingiz mumkin. Mana bu yerda PlayStation 4 Pro'si turibdi sotuvda. Bu yerda hozir to'sib qo'yilibdi. Mana PlayStation brendi bu yerda hamma yo'q sell bo'lib yotibdi, ya'ni arzonlashtirilgan. PlayStation emblemalari, bu yerdagi do'kon haqidagi ma'lumotlar, mana bu yerda PlayStation brand asosida chiqqan narsalar. Shuni ham eslatib o'taman, hozir do'kon nihoyatda odam ko'p. Shuni hisobiga odamni kirgizmayapti. Qanchadir odam chiqib ketgandan keyin umumiyga odamni kirgizishadi. Mana shot iPad'ga keldim. iPad turibdi. Hozir narx-navosini ko'rishamiz, gaplashadi. Ana. Bugun qonay joyda, hamma. De. Chinchi olmaya. 32000 25 000 won. 25 000 won. 250 000 deyapti. Ne. Sotdi to. 80000 25. 64 ligi 280 000 deyapti. Hozir men anaqasini. Men ham esa. Men ham. Hozir men anaqasini olaman, vizitkasini olaman. Keyin sizga ma'lumot beraman. Olib ketamiz xudo xolisa. Men buni jo'natib yuboraman. Sajana qo'yaveraman. Ne? Qanday to'g'ri ho? Ne? Kamsamnida. Mana xudo xolisa ma'lumot beraman. Mana hozir o'tirganingizda obyektivni qarayman. Kattaligini qaranglar. Mana bu yerda do'stlarim, sizlar qiziqqan fotoapparatlar. Bu yerda ko'pincha Nikon ekan. Adashmasam Canon dekan qidirayotgandim. Canonlar. Nikon ekan bu yerda. Canon haqida keladigan bo'lsa, mana bu yerda bo'lsa kerak Canon. Men o'zi aslini o'zim shaxsan markaga qiziqaman. Marka versiyalarni qayerdan topsa, mana bu yerda turibdi. D600, D720, 520. 5200 o'sha 60. Bu yerda mana ko'rib turganingizdek. Navosini ham harakat qilamiz qiziqishga. Mana 550 000 won, 740 000 won, bu yerdan turibdi 12 million won. Vau, obyektiv qo'shilgan D5. Tip to'g'ri avtoparat qaranglar. Voy onayni, voy dot. Narxlar o'rtacha. Ko'rishingiz mumkin. Bu yerda vau 1.5 million 3D video vam camcorder holat qaranglar. Vau, bu yerda endi naushnik texnikalar, 3D apparatlar, steadicam, glidicam. Bu yerda bor ekan, hozir ko'rsataman glidicamlar haqida. Video chiqota deyo? Kenchane? Ne. Kamsamnida. GoPro. Action kameralar. Bu yerda action kameralar videolar haqida ma'lumotlar. Mana GoPro ning o'zini bo'limi. Hero Tour ekan. GoPro ning o'zi brand kompaniya hisoblanadi, lekin uni mana dronlar. Kichkina bo'lgan dronlar, hammasini kameralari bor. GoPro birinchi actionlarni elyurtga taqdim qilgan. Mana bu yerda. Keyin suv ostida oladigan anaqa shapkalar mana. Bu yerda selfie, shunga o'xshash sport anjomlari, bu yerda kameraga tegishli bo'lgan jihozlar. Bugungi vlogimni aynan televideniya xodimlari ham ko'rish kerak. Mana bu yerda glidicam, steadicam
boshdan olsangiz mana bemalol stabilizatorni vazifasini bajara oladi. Ana bu yerda ko'rgan bo'lsangiz, shu holatda mana bemalol vloglar tugul, boshqasini ham televizion tayyorlash mumkin. Hamma yoqda GoPro'lar yopishgan, orqalarda ham GoPro'lar, boshlarida ham GoPro'lar, o'ziga qaragan GoPro'lar. Mana odamdan yasalgan transformer. Bu yoqda kichkina bo'lgan kamerani holatlari, narsalar, mana bu yerda ushlaydiganlar har qanaqasiga kamera holatini shu yerdan kameraga kerak bo'lgan narsalar hammasini topishingiz mumkin. Ha, aytayotgandim endi televiziya xodimlari bemalol ko'rishingiz mumkin. Koreyadan agar nima kerak bo'lsa jo'natamiz. Bu yerda mana kamerani shtativlar joylashgan ekan. Kichkina. Bu ko'pincha blogerlar o'zini ko'rsatuvlar, shtativ vazifasini bajarishadi. Sumkalar aynan shu fotoapparat brendlariga asoslangan. Bu yerda mana hammasi sumkalar, sumkalar, kamarlar, shunga o'xshash narsalar, suv ostida kerak bo'lgan narsalari ham hammasi shu yerda. Kamsamnida. Vau, zo'r bo'ldi. To'liq holatda ham olishga harakat qilib bo'ldim mana. Endi yana qolgan magazinlarda kameralari, spichkalar ham o'rnatilgan. Sony brendi aynan shu yerda joylashgan ekan. Endi nima qilamiz? Qaytamiz. iPad ko'rdik, fotoapparatlar ko'rdik. Nikon. Mana Yonsan yo'qda, tog'am bahonasida olingan texnikalarga tegishli bo'lgan blok tayyor holatga kelib qolay dedi. Hozir videoga olish, tasvirga olish jarayonlari hammasini bajarib chiqdim. Endi bu yerda deyarli Yonsan yo'qda katta markaziga chiqdim. Bu bekat juda katta bekatlardan. Bu yerda mana sell bo'lib o'tyapti. Ya'ni narsalar chegirmalar, orzonlashtirilgan narsalar mana Yonsan yo'qda eng katta markaziga chiqdim. Endi markazida ma'lumotlar haqidagi bo'limlar va shunga o'xshash joylari. Endi qayerga qarab ketamiz? Yana o'zimizni Dongdimunga qarab ketamiz. Xonalarga kattakon qayerma, mechira qarab-qarab qo'yapti. Qanamiz talabamiz qonuniy, qo'qadigan joyimiz yo'q. Qonunsiz odamlar ham qo'qmasa bo'ladi Koreyada. Jinoyat qilmasangiz bo'ladi.